Sirdaryo viloyatining Boyovut tumanida voleybol bo'yicha qariyb 1 hafta davom etgan O'zbekiston chempionati yakuniga yetdi. Toshkent shahri, Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda barcha viloyatlar jamoalari ishtirok etgan chempionat murosasiz kurashlarga boy bo'ldi. Musobaqaning so'nggi kuni yarim final va final bahslari o'tkazildi. Dastlab qizlar o'rtasida g'olib va sovrindorlar aniqlandi. Oltin medallar uchun kechgan bahsda Namangan va Farg'ona viloyati jamoalari o'zaro kuch sinashdi. Qizg'arli kechgan o'yinda namanganlik voleybolchilarning qo'llari baland keldi. Kunning ikkinchi yarmida o'g'il bolalar o'rtasida hal qiluvchi uchrashuvlar bo'lib o'tdi. Mazkur musobaqaning hal qiluvchi bahsida Qashqadaryo viloyati vakillarini mag'lubiyatga uchratgan andijonliklar birinchi o'rinni egallashdi. Musobaqalar so'ngida barcha g'olib va sovrindorlar, shuningdek turli nominatsiyalar bo'yicha eng yaxshi deb topilganlarga tashkilotchilar tomonidan ta'sis etilgan medal va esdalik sovg'alari tantanali suratda topshirildi.